Do'stlar, xalq maza qilsin, 2024 Onix 0 пробег, 12 ta viloyatga boshlang'ich to'lovi 0 dan halol nasiyaga chiqarib beryapti. 12 ta viloyatdan kelaverasizlar, bitta pasport bilan minib ketasizlar, akalar. Xalq maza qilsin. Mana videoni ko'rib keldim. Qancha buni oylik to'lovi mashinani? Endi aka, oylik to'lovi пробег 0 aka. Bitta pasport bilan minib ketaverasiz aka. Ha, qancha oylik to'lovi? Endi aka, oylik to'lovi boshlang'ich to'lovi yo'q aka. 5 yilga Jon halol uka, nasiya. narxi, oylik to'lovini aytdim. Endi Nechi pul? 20 million. 20 million? Ahmoqmisan? 20 millionga ham oladi bu mashina. Oyiga 20 million topadigan odam kreditga mashina oladi. Aka, baqir chaqir qilib tashlamayman. Ha, endi aytayotgan Uzoq narxini joydan qara. kelgan bo'lsangiz ham baqir chaqir qilmayman. Bo'lmasa puliga yarashasini oling. Mana Qani, ko'rsat. Tuning qilingan aka, 0 dan 5 ta mashinani bitta qilib mashinaga yiqqanmiz. Xo'p, Tuning qancha buni aka. oylik to'lovi? Buni 5 yilga halol nasiyaga 0 dan aka 0 million. Ha? 12,5 million. E, jinni, ahmoq. Kerak.